Hayotingda samaradorlikka erishish uchun ikkita narsaga amal qilishing kerak. Ikkita narsaga. Ikkita narsani bilishing kerak. Birinchisi komfort zona. Komfort. Ikkinchisi diskomfort. Diskomfort. Bu nima degani? Komfort zona degani nima tushunasiz? Qanaqa u zona komfort? Zona komfort dedi. Qulay, zo'r. Ha. Telefonda nimanidir ko'rish zo'r, qulay. Kino ko'rish qulay, musiqa eshitish qulay, uyda divanda televizor ko'rib o'tirish qulayda. Keyin yana bitta narsa qulayki, 60 yoshga yetdim, men qaridim deyish juda qulayda. Dam olish uchun. Rostda. Ko'rsang bu qulayda chunki. Dedi, menga ish berma dedi, men o'sha qilib qo'ydim dedi o'sha dedi. Bu qulay bu. Hammasi qulay, komfort. Diskomfort bu noqulaylik. Men 60 yoshda hali 100 yosh kiraman. 100 yosh kirishim uchun mani qaysidir tengdoshim uxlayotgan vaqtimda ertalab yurishga chiqaman. Samgas tomonga chiqsangiz ertalab soat 5:30 6:00larda kampirlar yuradi. Assoda. Nima uchun vaqtida qilinmagan ishda vaqtida komfort bo'lganda ularga? Hozir diskomfort qilyapti. Vaqtida yoshligi vaqtida qarilikni o'ylashimiz kerak-da. Yoshlik vaqtida. Men aytayapmanki, kelajakda sizga komfort bo'lishi uchun siz har kuni 1 soat farzandlaringiz bilan muloqot qiling. Nabiralaringiz bilan muloqot qiling. Mana. Hozir siz o'zingizga diskomfort bo'lsa, ular bilan suhbatlashish diskomfort. Borib choyxonaga o'tirishimiz mazada. O'zingiz ish qiyandan ko'ra, to'g'risi. To'g'rimi? Mana bu yerga kelish zarurmi sizga? Mazza qilib boshqa joyda bo'lsangiz bo'lmaydimi? Komfort zonada bo'lsangiz. Har qanday hozirgi diskomfortlik kelajakda bizga komfort beradi. Endi bu yerda savol tug'iladi. Bu narsaga qarshi savol tug'iladi, Firdaus. Bu bilan nima demoqchisan? O'zim azob berishim kerakmi? Yo'q, aslo. Hech qachon o'zingizni azob bermang. Nima qilishim kerak unda? Biz yuqorida maqsadlar haqida suhbatlashdik, to'g'rimi? Sabr va chidash haqida suhbatlashdik. Sun'iy ravishda diskomfortlikni yaratish bu ahmoqlik bu. Tasavvur qiling siz, misol uchun hamma narsangiz bor, pulingiz bor, uyingiz bor, joyingiz bor-da ertaga bir kunlik ishga chiqdingiz, mardikorlikka chiqdingiz. Og'ir-og'ir narsalarni ko'taryapsiz. Ko'ryapsizmi? Diskomfortlikni yaratish uchun, rivojlanish uchun. Bu xato. Ya'ni diskomfort degani bu hozirgi sizga komfort berayotgan ko'pgina narsalardan kechib turib, kelajakda komfort yashash. Masalan, nima bo'lishi mumkin? Hozir ertalab soati 9 gacha uxlash bu komfort, mazza. Lekin ertalab soat 6 ga turib yugurish bu diskomfortdi. Hozirgi diskomfortlik kelajakda komfortni beradi. Nimani berishi mumkin? Sog'ligim yaxshi bo'ladi. Kechqurun shashlik yeyish, mazali ovqatlar yeyish zo'rda, mazza, jo'ralar bilan o'tirish vabshe zo'r. Lekin bu kelajakdagi nimani beradi? Diskomfortni beradi. Hamma o'tirib ichkilik ichyapti-da, zo'r-zo'r ovqatlarni yeyapti-da, siz bilasiz. Siz anglaysiz. Siz tushunasiz bu zarar oshqozon kechqurun ovqat yemasligini bilasiz. Yoki kechqurun qovun yemaslik kerakligini bilasiz. Qovun yesang sahar ye, sahar yemasang zahar ye degan gap bor. To'g'rimi? Va yemaysiz. Yegiz kelgan narsani qilmaysiz, bu diskomfort siz uchun. Ichkilik ichmayapsiz, kechqurun go'sht yemayapsiz va bu kelajakda komfortni beradi. Kimdir 40 yoshga borib oshqozondan nolayotgan vaqtda siz xursand bo'lasiz. Bir inson 100 yoshga kiribdi-da, undan so'rabdi. Qanday qilib 100 yoshga kirdingiz debdi. Shunda u odam kulib, 50 yoshgacha debdi, oshqozonim uchun xizmat qildim debdi. Oshqozonimga xizmat qildim debdi. Unga zarar keltirayotgan narsalarni qilmadim debdi. 50 yoshdan keyin oshqozonim mana biz uchun xizmat qilyapti debdi. Mana oddiy misol. Shuning uchun bu haqida juda chuqur o'ylashimiz kerak. Buni diskomfortni sun'iy ravishda yaratishimiz emas, ongli ravishda qilishimiz kerak. Ongli. Nima uchun yugurishim kerak? Kelajakda sog'lom bo'lishim uchun. Nima uchun hozir to'g'ri ovqat yeyishim kerak? Oshqozonim uzoq umr ko'rish uchun. Nima uchun ko'p asabiylashmasligim kerak? Kelajakda qaysidir ma'noda ko'pgina kasalliklarni oldini olishimiz uchun. Mana oddiy misol. Shuning uchun diskomfort va komfort bu hozir. Hozir sizga mana bu yerda o'tirish diskomfortda. Noqulayda. Ammo bu hozir chiqib nimanidir o'zgartirsangiz hayotingizda kelajakda juda katta komfortni beradi. Hatto ana bu bordiki erkak 45 yoshlik, rak. Diskomfort unga Toshkentdan shu yergacha kelish, o'tirish, yana o'zidan kichkinani ko'rib, tan olmasdan o'tirish diskomfort unga noqulay. Yana shuncha pul to'lash. Ammo u bir umrlik komfortga ega bo'ldi. Bir umrlik.
Mana oddigina holat. Shuning uchun aytaman, inson hayoti o'zgarishi juda ham oson. Yo bir soniyada hayotimiz barbod bo'ladi, yo bir soniyada biz tug'ilamiz.